Qorolbozor tumanidagi barcha haydovchilar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklar mahallalar kesimida tahlil qilinib, qizil, sariq va yashil toifalarga ajratilgan holda ishlar tashkil etilmoqda. Hozirgi lavhamiz shu mavzuda. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan mahallabay, xonadonbay va fuqarobay ishlash tizimida bir qator amaliy ishlar qilinmoqda. Qorolbozor tumanidagi barcha haydovchilar tomonidan sodir etilgan qoida buzarliklar mahallalar kesimida tahlil qilinib, qizil, sariq va yashil toifalarga ajratilgan holda ishlar tashkil etilyapti. Tahlillarga ko'ra, tumanda jami 7 ta mahallalar mavjud bo'lib, shundan bittasi qizil, ikkitasi sariq va 4 ta mahalla yashil mahallalar hisoblanadi. Jumladan Qorolbozor tumanida tashkil etilgan navbatdagi tadbirda Tinchlik mahallasi binosi oldida xodimlar saflanishib, kun davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar xususida topshiriqlar oldilar. Xizmatga biriktirilgan xodimlar har kungidan ko'proq mas'uliyat bilan ishga kirishdi. Reja asosida mahalla beshligi va yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan mahallada fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish, hududni obodonlashtirish kabi ishlar kelishib olinib, har kun amalga oshiriladigan bu vazifalar fuqarolarimiz, ayniqsa yoshlarimiz xavfsizligini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etayotgani uqtirildi. Keling endi Tinchlik mahallasining demografik ma'lumotlariga bir nazar tashlasak. Ushbu mahalla Qorolbozor tumanining eng katta hududlaridan biri sanaladi. Mahallada hozirgi kunda salkam 5817 nafar fuqarolar istiqomat qilib, shundan 3456 ta xonadon mavjud. Unda jami 1074 ta shaxsiy transport vositalari bor. Bundan tashqari Qizil mahallalar toifasiga kiruvchi Tinchlik mahalla fuqarolar yig'inida mazkur hududda yashovchi haydovchilar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklar shu mahallaning o'zida muhokama ham etildi. Birgina 2023 yilning shu davriga qadar ushbu mahallada istiqomat qiluvchi haydovchilar tomonidan 278 marotaba qoidabuzarliklar aniqlangan. Ushlardan 3 nafari transport vositasini mast holda boshqargan haydovchilar bo'lib, qoidabuzarliklarning 60%ini 25 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan fuqarolar tomonidan sodir etilgan aniqlangan. Kun davomida tadbirlarda ishtirok etgan mutasaddi tashkilot xodimlari tomonidan mahalla hududidagi ko'chalarni obodonlashtirish, yoritish, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, yo'llarni obod qilish, yo'l chiziqlarini chizish, bo'yash, haydovchi madaniyatini oshirish, xullas bir so'z bilan aytganda barcha harakat ishtirokchilarini hushyorlikka, ogohlikka chorlash borasida bir qator amaliy ishlar qilindi. Shuningdek, tumandagi yirik yuk tashuvchi avtokorxonalarda, avtoturargohlarda, aholi gavjum joylarida, ustaxonalarda, avtomobil pitaklarida haydovchilar va harakat ishtirokchilari o'rtasida profilaktik tushuntirish ishlari olib borildi. O'tkazilgan tushuntirish targ'ibot ishlari davomida haydovchilarga buklet va eslatma varaqalar tarqatildi. Bugun yuk tashish xavfsizligi chora-tadbirlarini kuchaytirish, qayta jihozlash va yuk tashishdagi qat'iy talablarga rioya etilishini ta'minlash ko'rsatilayotgan xizmatlarning sifat darajasini oshirish maqsadida tizimli ishlar qilinadi. Xodimlar tomonidan esa bu borada nazorat reyd tadbirlari doimiy ravishda o'tkazilib kelinmoqda. Bundan tashqari inspektorlar tomonidan transport vositalarini olib qochish va o'g'rilik eng ko'p sodir etilishi mumkin bo'lgan nuqtalar, ya'ni avtomashinalar yuvish shoxobchalari va ustaxonalarda tushuntirish targ'ibot ishlari olib borilib, mazkur joylarda fuqarolarga bukletlar tarqatildi, eslatma va panolar o'rnatildi. Bu kabi maxsus profilaktik tadbirlar Buxoro viloyatining boshqa shahar tumanlarida ham o'tkazilishi davom etmoqda.